Uch Mana tumani bugun Namangan viloyati 3 tumandagi Namangan viloyati 3 tumandagi vatanparvar Nabiyev Rasuljon akalar guruhlari hammalari mana ko'rsatinglar. Bugungi число 3-iyun. Sertifikatlar amaliy nazariy topshirilgan, nazariy topshirilgan, amaliy nazariy. Uchradi ya. Nima deysizlar? Biz 3 tumandagi vatanparvar tashkilotida o'qidim. Shu 4 oy 10 kun o'qiganimizdan keyin shu domlalarga rahmat, shu direktorimizga ham rahmat. Hamma narsani o'rgatishdi. Qoyil, bittaga bitta o'tdik. Hozir shart sharoitlari zo'r, mashinalari yangi. Juda haligi mamnunmiz, bergan pullarimizga rozimiz. Maslahatim, sizlar ham kelinglar, o'qinglar. Hali o'tolmay yurganlar ham tezroq kelib o'tib ketinglar, tayyorlaninglar. Bittada o'tdik, ko'pchiligimiz o'tdik. Qolganlar ham o'tadi, endi sal puli yo'q edi o'shaning uchun. Rahmat. Gap yo'q.